Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi mavzuyimiz turli qarshiliklarni aniqlash. Ya'ni qarshilik bu nima? Qarshilik o'zi bu elektr qarshilik, ya'ni o'tkazgichning tokka ko'rsatadigan qarshiligidir. Bizlar qarshilikni R harfi bilan belgilaymiz. Uning birligi ohm, ya'ni grek alfabetida belgilanishi bu omega. Ya'ni 1 ohm bu 1 volt kuchlanishda 1 amper tok o'tkazadigan qarshilikdir. Xo'p, ohm qonuni bo'yicha qarshilikni keltirib chiqarsak, ya'ni R barobar U taqsim I. Ya'ni bu yerda R qarshilik, U kuchlanish birligi volt, I tok kuchi birligi esa amper. Xo'p, buni ya'ni qarshilikni aniqlash uchun biz FET Colorado dasturi orqali elektr zanjirining sxemasini tuzib olamiz. Ya'ni bunda bizga nima kerak bo'ladi? Bunda bizga kerak bo'ladi galvanik element, kalit, rezistor, voltmetr, ampermetr va ulovchi simlar kerak bo'ladi. Endi buni zanjirni amaliyotda qo'llash uchun bizlarga kerak bo'ladigan asbob uskunalar: birinchi universal manba, ikkinchi kalit, uchinchi har xil qarshiliklar, to'rtinchi voltmetr, beshinchi ampermetr va oltinchi ulovchi simlar kerak bo'ladi. Xo'p, tajribani boshlaymiz. Endi universal manbadan plus qutbidan chiqaramiz. Ya'ni musbat qutbidan chiqaramiz. Ya'ni bu o'zgarmas tokni o'lchash uchun bizlar DC degan qutbidan chiqarishimiz kerak. Undan keyin kalitning birinchi klemasiga boradi. Uni ham ulab olamiz. Ikkinchi klemasi orqali o'tkazgichimizga borishi kerak. Bu yerda o'tkazgichimiz reostat. Demak, reostatning bir uchi orqali ulab olamiz. Va endi reostatning ikkinchi uchidan esa ampermetrga chiqaramiz. Endi esa voltmetrni reostatga parallel ulab olamiz. Parallel ulash qanday bo'ladi? Parallel ulash plus musbat qutbi bilan musbat qutbi ulanishi kerak va manfiy qutb bilan esa manfiy qutb ulanishi kerak. Ampermetrimizni esa tok manbaiga ulaymiz oxirida. Xo'p, endi tajribamizni boshlaymiz. Birinchi kuchlanishni men 6 voltga ko'taraman tok manbaining va voltmetr va ampermetr ko'rsatkichlarini yozib olaman. Demak, mana ampermetrimiz 0.8 amperni, voltmetrimiz esa 2,5 voltni ko'rsatyapti. Xo'p, endi kuchlanishning qiymatini yozib olamiz. 2,5 volt va tok kuchining qiymati esa 0.8 amper edi. 0.8 amper. Va mana qarshiligimiz esa 3.125 ohmga teng bo'ldi. Endi esa tajribamizni xuddi shunaqa qilib reostatning o'rniga ventilyatordan foydalanamiz va ventilyatorning qarshiligini hisoblab chiqamiz. Demak, mana ulanish xuddi avvalgidek manbayimizni qo'shamiz va avvalgisida reostatda 6 voltni oldik. Bunda ham 6 volt uchun qiymatlarni yozib olamiz. Ya'ni voltmetr ko'rsatkichi 4 volt va ampermetr ko'rsatkichi esa 0.1 amperga teng. Xo'p, endi ventilятordagi kuchlanish va tok kuchining qiymatlarini yozib olamiz. Demak, kuchlanishimiz 4 volt va tok kuchimiz esa 0.1 amperga teng bo'ldi. Xo'p, mana ventilyatorimiz ko'rsatkichi esa 40 ohmga teng bo'ldi. Xuddi shu tajribani endi elektr qo'ng'irog'i yordamida bajarib ko'ramiz. Demak, avvalgidek ulandi bular va manbani qo'shaman va
voltmetr va ampermetr ko'rsatkichini yozib oladi. Demak, voltmetrimiz 7,5 voltni ko'rsatyapti, ampermetrimiz esa 0,1 voltni ko'rsatyapti. Xo'p, endi elektr qo'ng'irog'i uchun kuchlanish va tok kuchining qiymatlarini yozib olamiz. Demak, kuchlanishimiz 7,5 volt va tok kuchimiz esa 0,1 amperga teng bo'ldi. Va qarshiligimiz esa 75 ohmga teng ekan. Xo'p, bunga laboratoriya mavzumizdan xulosa shuki, ya'ni qarshilikni to'g'ri hisoblash uchun ampermetr ideal bo'lishi kerak, ya'ni qarshiligi 0 bo'lishi kerak. Voltmetr ham ideal bo'lishi kerak, qarshiligi esa cheksiz katta bo'lishi kerak. Xo'p, aziz o'quvchilar, bunga mavzuyimizdan sizga bitta savol. Ya'ni bizlarning xonadonlarimizdagi lampalarning yonishi bir muddat yorqin bo'ladi, bir muddat esa pastroq bo'ladi. Buning sababi nimada? Ya'ni buning qarshilikka nima aloqasi bor? Uni esa izohlarda yozib qoldiring.